vaqtlarda O'zbekiston siyosatini ko'rib turibmizki, ko'p vektorli tashqi siyosat olib boryapti. Buni olib borayotgan siyosati bugun bitta davlat bilan chegaralanib qolmagan. 3-4 aprel kunlari Samarqandda Yevropa Ittifoqi Markaziy Osiyo sammiti o'tkazildi. Bu sammit o'tkazilgandan keyin ko'plab bir saytlarda turli xil O'zbekistonga nisbatan axborot hujumlari boshlandi degan bo'ladi. Bugun bir ko'radigan bo'lsak, go'yoki O'zbekistonni Yevropa Ittifoqi bilan yaqinlashuvi Rossiyani jahlini chiqaryapti, uni g'azabini keltiryapti degan iddaolar ko'payib ketib qoldi. Lekin bir narsani bilish kerak, O'zbekiston suveren mamlakat. Uni tashqi siyosati kimdir belgilab bermaydi. Biz hamma bilan teng hamkorlikda, mamlakatimiz manfaatlariga foydasi tegadigan har qanday hamkorlikni turli mamlakatlar bilan amalga oshirishimiz bu o'zimiz belgilaymiz. Shuning uchun aytishim mumkinki, bugun bizni O'zbekistonni tashqi siyosatda olib borilayotgan aloqalarda Xitoy, AQSh yoki Rossiya degan bir yirik mamlakatlar emas, balki O'zbekistonning manfaatlari ustuvor. So'nggi vaqtlarda O'zbekiston siyosatini ko'rib turibmizki, ko'p vektorli tashqi siyosat olib boryapti. Buni olib borayotgan siyosati bugun bitta davlat bilan chegaralanib qolmagan. AQSh bilan deymizmi, Xitoy bilanmi, Rossiya yoki bugun Yevropa Ittifoqi bilan. 3-4 aprel kunlari Samarqandda Yevropa Ittifoqi Markaziy Osiyo sammiti o'tkazildi. Bu sammit o'tkazilgandan keyin ko'plab bir saytlarda turli xil O'zbekistonga nisbatan axborot hujumlari boshlandi degan bo'ladi. Chunki nimaga? Bu go'yoki O'zbekiston o'ziga yangi bir rahnamolarni topayotgandek deb tasavvur berishyapti. Lekin bir narsani tushunish kerak. O'zbekiston davlatchilik bugun kecha paydo bo'lgan davlatchilik emas. Balki bu ancha yillarga tarixga o'rta qoladi. Agar biz tarix o'tmish qaraydigan bo'lsak, mamlakatimizni oldingi tarixida juda ham bir zalvorli tarixlari bor. Bugungi ko'p vektorli tashqi siyosat bu hukumatimizni olib borayotgan o'sha oqilona siyosati. Bu yerda nimaiki maqsad qilinmasin, nimaiki ko'zlanmasin, asosiy masala O'zbekiston manfaatlari, ya'ni shu xalq manfaatlari e'tiborga olinyapti. Bugun bir ko'radigan bo'lsak, go'yoki O'zbekistonni Yevropa Ittifoqi bilan yaqinlashuvi Rossiyani jahlini chiqaryapti, uni g'azabini keltiryapti degan iddaolar ko'payib ketib qoldi. Lekin bir narsani bilish kerak, O'zbekiston suveren mamlakat. Uni tashqi siyosati kimdir belgilab bermaydi. Biz hamma bilan teng hamkorlikda, mamlakatimiz manfaatlariga foydasi tegadigan har qanday hamkorlikni turli mamlakatlar bilan amalga oshirishimiz bu o'zimiz belgilaymiz. Shu nuqtai nazardan bugun O'zbekistonni olib borayotgan bu siyosatida faqatgina xalq manfaatlari, davlat manfaatlari inobatga olingan holda amalga oshirilyapti. Shu tufayli ham bu matbuotlarda hozir berilayotgan bu taraf yoki bu taraf deyilishi bu juda ham noto'g'ri. Bugungi olib borilayotgan bu harakatlar, o'sha mamlakatlar bilan o'zaro ittifoqchilik, bugungi o'sha iqtisodiy masalada, ijtimoiy masalada, madaniy masalada bizning kimdir manfaatlariga ko'zlangan holda amalga oshirilmasin, balki O'zbekiston manfaatlarini inobatga olgan holda amalga oshirilmoqda. Shuning uchun aytishim mumkinki, bugun bizni O'zbekistonni tashqi siyosatda olib borilayotgan aloqalarda Xitoy, AQSh yoki Rossiya degan bir yirik mamlakatlar emas, balki O'zbekistonning manfaatlari ustuvor. O'zbekiston biz ta'kidlaganmiz, O'zbekiston gegemonlar o'yin maydoni emas, balki O'zbekiston o'zini mustaqil tashqi siyosatga ega bo'lgan davlat. Xulosa qiladigan bo'lsak, mamlakatimiz o'zining tashqi siyosatda mamlakati va xalqning manfaatidan kelib chiqqan holda belgilaydi va shu zaylda davom etadi.